Xo'p, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Uzoq yaqindan tashrif buyurgan hurmatli do'st dushman va quda-andayu amma xolayu Oysha xolalar. Hurmatli ovqatlanuvchi, yeyuvchi va maishat qiluvchi grajdanlar. Bizga ham tiz nasibamiz qo'shilibdi 2 yoshi bugungi ajoyib dasturxoniga 2 og'iz yaxshi tilay qilib ketamiz. Kelin poshsha siydim. Ilohim shu sahvo guzariga kelin bo'lib tushganingiz rostsin. Erta bahorda ekilgan qovoqqa o'xshab tut qo'yib, palay yozib, shu yerda vobshe bitta asbob olib ketdik. Hech kim o'rningizdan ko'chirib ola olmasin. Mana bu to'yxonani daftala qilib yurgandagi anaqa inqilobdan keyin bo'lgan sarosiruv qora-qora bolalar bersin. Birinchi farzandinglar Xudo xohlasa qiz bo'lsin. Qiz bo'lganing yaxshi. Mana onamni zo'r gaplari bor. O'g'il bo'lib bola emas, bola bo'lib bola emas deydilar. Qiz bo'lsa, ularni o'zingizdan bahamjihat va maslahat kelishurasizlar. Bir xillaga o'xshab, men 3 ta o'g'il bersam, 4 ta qiz bersam, Hasan Husayn Fatma Zora bersin demayman. Hozir birovni ishiga aralashadigan zamon emas. Xudoyimdan qancha so'rasanglar, ilohim suprasidan qurib qo'ymasdan bersin. Kuyov bolani to'g'ri tanlabsiz, zo'r yigit, o'zimizni kelarimizdan. Men yaxshidan iman kuyov bolani. Gap yo'q. Men kuyov bola haqida bir narsa so'rasa, kallamni kundaga qo'yaman, garantiya beraman. Bu yigit yurib qo'ygan yigitlardan. Mana 5 ta qizlar bilan yurib-yurib oxiri sizga o'ylanyapti. Xudo xohlasa turgan kuyov vobshe bunaqa ish chiqmaydi. Umrini oxirigacha sizga vafodor bo'lib yashaydi. Baxtimizga ayollar sizlar ham sog' bo'linglar. Menimcha sizlar kelib qarab qo'ysangiz kerak. O'xshab turibsizlar, suvga tushgan bo'lgan oldingiz bilan o'tirishinglar. Dastxonga hujum qilinglar, sizlar nima qilyapsizlar, baraka topdinglar. Ovoz sizlarga, savoz sizlarga nima qilyapsizlar? Rahmat, sog' bo'ling. Aka, men pul uchun kelmadim, gap pulda emas edi. Gap pulni qanchalik deydi, to'g'rimi o'g'lim? Ilohim baxtimizga ayollar sog' bo'linglar. Sizlarda qasdi yo'q chiqadi. Men nechta shahar, nechta davlatga borgan bo'lsam, bir joyda o'zbekona ayollardagi ayolni ko'rmadim. Sizlar 60 yoshga chiqqanda ham qoshingizga o'sma, ko'zingizga surma surseydi yarashmaydi. U boshqa millat xotinlar 40 yoshdagi qatlamaga o'xshab turishi kerak. Unaqa xotin kelganlarga iymonida tazmoq berish kerak. Bizlar o'zbekona ayollariga baraka topsin, ayniqsa yoshlarga. Hamma narsa yarashadi, ro'mol bo'lsa ham yarashadi, tilla tushib qo'ysa ham yarashadi, tombar qilib kiysa ham yarashadi, sochini ko'rishga qilsa ham yarashadi, kalta yubka kiysa ham yarashadi, bopcha uch narsa kiymasa ham yarashadi. Ilohim baxtimizga ayollar sog' bo'lsin de. Bekorga prezident sizlarga ayollar yili demadilar. Sizlar sezmayapsizlar ayollar. Xudo xohlasa yil ham oxirlashib qoldi. 31 dekabrda bir nahorga osh beramiz, shu bilan yil oshiga o'tib ketadi Xudo xohlasa. Bu albatta hazil, lekin menga televizorda ko'rdim. 2015 yildan boshlab yer sharini hamma mamlakatlari, shu qatori O'zbekistonda ham hokimiyat tepasiga ayolni sira chiqarakansizlar. Sira bilan erkaklar o'rin almashar ekan. Xudo xohlasa endi biz qiz uzatib boramiz, sira ertalab boshqa borasizlar. Nimaga kulasizlar, jamiyat yoshlarimiz? Ertalab 1 soatda o'tadigan osh amirga ketaveradi. Ammo keyin biz erkaklar mahalla mahalla bo'lib tog'aramizni ko'tarib xotin oshiga kelamiz. Agar erkaklar qiz uzatib borsa tog'i, bunaqa to'yni 15 minutda yuborib yasqa o'tirib, shamlarimizni ham o'tkazib kelamiz. Ana undagi eshik tagida o'tirib olib, parizlarni chalaverasizlar. Qizlar agar rostdan ham almashib taksilarga mashinani silab olib kelasizlar. Ana o'shanda ko'rasizlarmi turgan yigitlarni lamatsa qilishini, voylik to'liq olib kelmabdi. Olib kelgan mashinasi chiqmayman. Gaz 30 bilan mashina bo'libdimi? Hamma tarang qilsa ham men tarang qilmayman. Lish bilan olib ketsanglar bo'ldi. Vaqtimizga ayollar sobir, silabagasi yo'q. Butun dunyoni ayollar silab o'xshatasizlar. Men xotinimdan qo'rqmayman degan erkak bekorlarni 5-tasini yetib turishi mana oldimga kelsin. Hamma narsani tepasida silab bosh qossizlar. Silasiz biror bir kun o'tgan emas, silasiz bo'lgan emas. Agar sila bo'lmasanglar erkakni bilmadim nima qilardi. Ilohim baxtimizga sog'i. Lekin bizni kasbimizni nozik joyi bor. Bizni kasbimiz silarni ayollar uchun mo'ljallanmagan. Sababiki askiya qiziqchilik bu erkak xommom. Ayollar oldida unaqa ish qilib bo'lmaydi. Qo'lingga mikrofonni olishing bilan o'lsin bu qiziqchilar. Obidiyu, Mirzasiyu, Eshmatiyu, Toshmat. Qo'liga mikrofonni olib 4 ta ayollar oldida bo'lar bo'lmas gapni valdirib yuradi deydi. Shuning uchun sizlarga oldida gapirganda pichoqni ustida turgan deb turamiz. Men kelin bilan kuyovlarga baxt saodat tilayman. Juda ko'p joyga to'yga kiraman, oshna og'ayning uyiga. Shu xonadonga kelin emas, qiz bo'lib kelsam
xonadonga kuyovmas o'g'il bo'lib borsin deydi. Bu noto'g'ri ibora. Kelin hech qachon qiz bo'lgan emas. Kuyov o'g'il bo'lgan emas. O'sha uchun to'g'risini aytish kerak. Sinimiz shu xonadonga munosib kelin bo'lsin. Kuyov bola xonadonga munosib kuyov bo'lsin. Kuyoving bormi, kelining bormi desa, ilohim umridan, rizqidan baraka topsin. Endi mana chiroyli ayollar o'tiribsizlar kelin tarafdan. Ajoyib ammajonlar, kelinjonlar, xolajonlar, ovsinlar, qarindoshlar, kundoshlar, sizlarga atab bitta hazil narsa ijro etib beramiz. Ketdik. Yoqtiraman ayollarni, still with you all of them, farqi yo'q barchasi, ajratmayman sabrni. Come on,